Keling usta bu, keling. Ko'zni ochib qo'ymang faqat. İçim kızıp gitti nimaydi u? Hozir ochasiz. Zo'r syurprizim bor sizga usta bu. Mana, oching ko'zni. Bu nimaydi bu? Bu xo'jayinning mashinami bu? Bu Gentra usta bu, sizga olib keldim. O'g'ay, menga. Sen. Ha, usta bu, menga loy qilishni o'rgatdingiz, g'isht terishni o'rgatdingiz, beton qilishni o'rgatdingiz. Shu uchun sizga olib keldim. Gap yo'q, o'g'ay. Bu nima ustiga mana bu? Buni chang bo'lmaslik uchun yopib keldim. Ochavering. Qani? Usta bu nima qildingiz? Gentra, qani Gentra sovg'a qilding menga? Qanaqa Gentra? Voy, tushga nimalar kirmaydi deysan, ey. Uyda egasi kelib qolmasa hali ham tur ishlatib qilaylik. 2 soat uxlamiz ey azamat. Assalomu alaykum. Bu nima keldi usta bu? O'g'ilcha ham bizlar bilan ishlaydi bugundan. Sizda qancha orzu havaslaringiz bor edi, buni to'garaklarga qo'yib, repetitorlarga borib o'qishlarga kiradi deb, oliy ma'lumotli bo'ladi deb. Shumi endi? Men ham shunaqa demoqchi edim, buni qarada. Qancha to'garakka bo'ldi, ha? Faqat ishlab shunga xarajat qilganman. Mana 2 necha, Xolmurod? Kerak. 36. Ha, ishlagani yaxshi ekan buni. Lekin talanti bor buni, ishlashga talanti bor buni. Yo'q-a? Bu tug'ilgan payt doktorlardan so'radim, o'g'ilmi, qizmi desam, doktor shuna qo'lidan olib, bu usta bu dedi. Yordingiz dada. Davay, ish qiladi, Lebboy. Nima desa o'shanaqa, davay. Bu shogird degani bor-ku, pulni hididan bilar ekanda bu. Beraman hozir, beraman senga ham. Ma. Hammasi mayda pul ekanda. Ana. Usta bu kam-ku. Qanaqa kam? Sen bilan qanaqa dogovor qilganmiz, ay? Dogovorga aytdingiz. Kuniga 300 mingdan beraman dedingiz. Bu 150 ming-ku. Qarada shuncha narsani o'rgatdim senga. G'isht terishni o'rgatdimmi? Tosh terishni o'rgatdimmi? Loyiha qancha sement qo'shishni o'rgatdimmi senga, ha? Masterovka ishlashni o'rgatdimmi senga? Nahotki seni ustingdan endi 150 ming so'm yiy olmasam, ha? Haqqim yo'qmi? Yo'q. Bo'lib keyin olasan pulingni.